Bu xatni yozishdan oldin ko'p o'yladim, kerakmikan deb. Oxiri bir qarorga keldim. Bahodirjon o'g'lon, o'tgan safar bolajonlar yozgan xatlarni o'qib berganingizni internetda ko'rdim. Shundan keyin men ham maktub yozsam u o'qib bersangiz, balkim o'g'lim bilan qizim ko'rib, meni oldimga ko'rishgani kelsa deb Allohdan umid qilib yozyapman. Azizlar, men bolalar uyida katta bo'lganman. Ota-onam kim ekanligini ham bilmayman. Qaytar dunyodirda deb turib yomon xayolga bormanglar, iltimos, qaytar dunyo emas. Otaga mehrga, onaga mehrga zor bo'lib katta bo'lganman. Jonim bolam, ko'zimning oqi qorasi. Sen tug'ilganingda o'g'il ko'rdim deb butun qishlog'imizga osh bergan edim. Bugun hatto sen bir ko'rishga bir marta kelib, "Dada, yaxshimisiz?" degan so'zingni eshitishga zorman. Jon bolam, senga nima yomon ish qildimki, meni bu joyga tashlab ketding? Bu yerda hamma narsa yaxshi, hamma narsa bor. Sizlarning mehringizdan boshqa hamma narsa bor. Bolam 70 ga kiribman. 7 yil 10 oy 24 kun bo'libdi bugun sizlarni ko'rmaganimga. O'g'lim dalada mehnat qilib boqdim sizlarni. Halol mehnat bilan sizlar kam bo'lmasin deb tunu kun uxlamadim. Lekin jon bolam, meni mehringdan uzoq tutma. Namozlarimda sog' bo'linglar, ertaga bolalaridan qaytib qolmasin deb haqqingizga doim duodaman. Qayerda xato qildim jon bolam? Xafa qilgan bo'lsam meni kechiringlar. Singling nega xabar olmaydi? Yoshligida uni yelkada ko'tarib katta qilgandim. Singling nega xabar olmaydi? Yoshligida uni yelkada ko'tarib katta qilgandim-ku. Biroz bo'lsa ham mehringlar yo'qmi menga jon bolam? Har kuni eshik qarayman, kelarmikansizlar deb qiz bola otasiga mehribon bo'lar deyishardi-yu jon bolam. Rohila qizim, meni sog'inmadingmi? Sen kasal bo'lgan kunlaringda uxlamay chiqardim duo qilib. Men kasal emasman, ovqatingiz ham, uyingiz ham kerak emas. O'zinglarni ko'rsam bo'ldi jon bolalarim. Nabiralarimni juda sog'indim. Ularni obodada deb quchoqlashni sog'indim. Jon bolalarim, pensiya 580 ming so'm, uni ham mayli sizlar olinglar. Faqat bir marta ko'rib Arzularim ko'p edi jon bolalarim. Arzularim ko'p edi jon bolalarim. Sizdan bir amal, sizlar bilan birga amalga oshiradigan. Ko'zimni yoshi qolmadi. Tirikligimga faqat qalbimdagi og'riqlar sezmoqdaman xolos. Kecha Hind kinosidagi bog'bon kinosini ko'rib yig'lab uxlab qolibman bolam. Tushimga kiribsizlar. Singling og'rigan paytda bitta buyuragimni bergan kunlarimni ko'ribman. Shunda ustimga oq libos kiydirib 2 ayol kelib meni olib ketishibdi. Rohila qizim, bir buyuragimni sendaligi meni xotirjam qiladi. Vujudimning bir parchasi sen bilan hech bo'lmasa deb. Jonim bolalarim, bugun to'lib qoldim. Bugun yonyapman, sababi kecha 70 ga kirdim. Kelasizlar, lekin desam yana kelmadinglar. Bolalaringizga meni nima dedinglar? Men haqimda nimalar deb yomonladinglar, bilmayman. Lekin Rohila, sen qiz bo'lasan-ku. Ke jon qizim, xafa qilgan bo'lsam, tiz cho'kib uzr so'rayman. Sizlarni xafa qilgan xatoyimni topolmadim. Tuni bilan uxlolmasdan yig'lab chiqqan kunlarim haqqi bir marta kelib dadajonim sizni sog'indim deb qo'yinglar, omonat bo'lib qoldim. Mayli bolalarim, men roziman sizlardan. Dunyoda ko'rishtirmagan Robbim sizlar bilan qiyomatda ham uchrashtirmasin. Qiyomatda sizlarga davo qilib qolishdan qo'rqaman.
Meni sizlardan boshqa hech kimim yo'q edi. Hech kimim yo'q edi. Bolalar uyida mehrsiz katta bo'ldim. Bolaligim ota-onasiz, keksaligim bolalarimsiz o'tmoqda. Nima uchun Allohim dunyoga kelganimni o'zim bilmayapman. Yaralganim aybim bo'lib qoldi shekilli. Nahotki men uchun mehr berish, mehr olish begona bo'lsa. Allohim meni chorla, meni yerda qadrim qolmadi. Qadringiz bor, otajonim, qadringiz bor. Siz bilmagandan ziyoda qadringiz bor. Siz kutmagandan ziyoda qadringiz bor. Biz ota mehriga zormiz. Aynan shu mehr bizga kerak. Allohim meni chorla, meni yerda qadrim qolmadi, kuchim qolmadi. Yashashimni istaydigan bir inson qolmadi. Nazira juftimni o'rniga dunyodan men ketishim kerak edi-ku, taqdir ekan, mayli. Allohim mayli. Taqdirim shu ekan, ularni azoblama, ularni qiynama. Bahodirjon, jon bolam, sizga katta rahmat. Bizga berayotgan mehringiz uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin. Bizga berayotgan mehringiz uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin. Siz biz mazlumlarning o'g'lisiz. Sizni boqqan ota-onangizga, yoningizda yurganlarning ota-onasiga ming rahmat. Hastaligingizga shifo bersin. Butun dunyo sizga qarshi bo'lsa ham bolam, biz mazlumlarning duosi siz bilan. Siz dunyoda kasal bo'lishga-yu, siz dunyoda bedor bo'lib qolishga haqqingiz yo'q. Bilingki, sizni haqqingizga duo qilayotgan minglab otalar, minglab onalar bor. Alloh yomonatlar. Boringlarga shukr. Boringlarga shukr. Boshqa narsa yo'q. Bo'lsa shuncha kutaman yana. Ayting qachon didor qilar tantana. Kelsangizga tayyor turay qaysana. Nochorasiz meni jon bolam. Qancha bo'lsa shuncha kutaman yana. Ayting qachon didor qilar tantana. Kelsangizga tayyor turay qaysana.